Bugun 5 ta orolga bordik. Tailandda orollarni hammasini ko'rib chiqdik. Endi Malayziyaga o'tdik. Malayziyani Langkawi degan orolga keldik. 99% Sky Bridge'ga boryapmiz, Moskva kanatga boryapmiz. Hozir yo'ldamiz. O'rmonlar, qara, bosmayotgan ana. Chiroyli. Tog'lar, o'rmonlar. Anavi Dalatga borganimizda bilasizmi, qanaqa joylar. Ber. Ha, yeb. Qarab turishini bilardi. Yana ber. Sky Bridge'ga ketyapmiz, tepaga chiqamiz. Pikirkan marihuana. Zo'r ekan endi. Вообще zo'r ekan. Past qara. Pastda tog'lar, ana toshlarni qiya qilib yasagan. Mana shuncha balanddamiz, qara. Dahshat вообще manzara. Toshlarni bosgan.